Mana buni bitta siqib ko'rsatib bering. Siqib. Nima приз, nima? Подарка bor, aka. Bitta bitta попытка da mana shuni siqib qo'ysangiz. Necha kilo? 136 kilo. O'shanga aytamanda, qo'l baquvvat bo'lsa, qo'lingiz. Ha, tegish kerak a? Ha, tegish kerak. Keyin orqadan chiqib ketaydi dedi. Bekor emas ekanda, ana internetlarda ko'ramiz, shuni ham qilolmadimi deymiz haqiqatdan. Ko'ruvmidingiz internetda? Qo'lni ko'ramiz sizni. Alo. Bitta Bitta ko'rsatib bering. Ha. Tegdimi? Tegdi. Tegdimi? Priz. Bittada tegdi. Ana senga Aka, приз. Rozi bo'lasiz. Bo'ldi, rahmat. O'rgating anaqasi qanaqa. Kuch bilan mana bunday ushlaysiz, buni siqasiz.